Uyingizni oldi fasad qismiga gips tiyagi, travertin toshni o'rniga undan ko'ra afzalroq, yaxshiroq narsa, натуральный, tabiiy narsa, oddiy mana shunaqa qum sementdan chiqarib beriladigan sementovoy tiyagi chiqarib beryapmiz, akalar. O'zbekiston bo'yicha aloqaga chiqaverasizlar, ishlarni bitta ko'rsanglar, uylarni fasad qismiga suvoqdan keyin chiqariladi bu narsa. Suvoqdan keyin mana shunaqa uyingizga dizayn chizdirgan bo'lsangiz, dizayni bilan birga bir qilib, dizayni bo'lmasa, o'zimiz chiroyli dizayn qilib, mana shu uchastkani ham dizayni bo'lmagan, hech qanaqa proyekti bo'lmagan, o'zimiz chiroyli qilib mana shunaqa holatda proyektlarni chiqarib berdik. Kimga mana shunaqa suvoq sementovoy tiyaga xizmatlari kerak bo'lgan bo'lsa, pastda nomerni qoldiraman, O'zbekiston bo'yicha aloqaga chiqaverasizlar. Ishlarni, xudo xohlasa, mana shunaqa идеальный holatda, eng asosiysi shu chiqarib berilgan tiyalar, tiyagalarga 50 yilgacha garantiya beriladi. Sababi bu judayam pastida dubulmiqi bo'ladi, simi bo'ladi, hammasi karkasga o'rnashtiriladi. Xullas, beton bo'lib ketadi ishlar, beton bo'lib ketadi, judayam zabardast. Unaqa трещина berib, tushib ketib, unaqa holatlar bo'lmaydi, judayam мощный turib beradi fasad qismingizda. И narxi ham unaqa qimmat bo'lmaydi, eng asosiysi materiali почти bepulga bitadi. O'zbekiston bo'yicha aloqaga chiqaverasizlar. Ishlarni mana shunaqa идеальный holatlarda uchastkangizni fasad qismini go'zal holatga olib keltirib bitkazib beramiz.